Namangan viloyatidagi sanatoriyaga ham mutasaddilar tezroq e'tibor qaratishi kerak. O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligiga qarashli Parda Tursun nomli sil kasalliklar sihatgohi bizning navbatdagi manzilimiz bo'ldi. Namangan viloyati Pop tumanining eng chekka hududida 1972 yilda foydalanishga topshirilgan ushbu joyining bugungi kungi holati juda achinarli. Siz tasvirlarda ko'rib turgan xonalarda aynan bugun ham bemorlar davolanishadi. Ben juda xohlar edim. Mana ular yaxshi bo'lishligini, boshqa bo'lishligini. Ha? Lekin va meni vazmojnosti, kimda qanaqa imkoniyat. Lekin rahmat shunchalik. Qara. Ovqat qilib, boshqa qilib deb katta baxt. Xonada suv bor, yaxshi. Aholidan kelgan navbatdagi murojaatda ushbu joyning ayanchli holat haqida yozilgan edi. Kelib guvohi bo'lganimiz haqiqatda ahvol juda yomon. Hamma yerda bepul beryapti, chiroyli qilib. Shu tilka yemitga bersanglar bo'ldi. Parvoylarimiz ham chiroyli qisiyapti. Bundan gap yo'q. Men Nuraliyev Mastal Azamovich, hozirda Parda Tursun nomli sil kasalliklar sanatoriyasida vaqtinchalik bosh vrach vazifasida ishlab kelyapman. Hozirda sanatoriyamiz faoliyati yildan yilga remont uchun moslashib boryapti, ya'ni rekonstruksiya dasturiga tushmasak bo'lmaydigan holatda remont uchun mablag'larimiz yetarli bo'lmayapti. Bemorlarimizdan shikoyatlar, umuman o'zimiz ishlash faoliyatimizda ancha qiyinchiliklar bo'lyapti. Dast avval 500 o'rinli bo'lgan ushbu joy yillar o'tib 300 o'ringa moslashib qoldi. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra yoz oylarida bemorlar soni 800 nafargacha ortadi. Bemorlarni ko'rgani kelgan qarindosh urug'larga boshqalarga uzoqdan kelganlar uchun gostinitsalar bo'lgan mehmonxonalar. Avvalgi holatni. Qachondan beri faoliyati to'xtatib qo'yilgan yerto'lalar? Yerto'lalar faoliyati to'xtatilganiga 20 yildan oshdi. 300 nafarga yaqin xodimlar faoliyat olib borayotgan ushbu sihatgoh 1972 yildan buyon to'liq ta'mirlanmagan. Balki shuning uchun ham ayrim binolar avariya holatiga kelib qolgan. Men Burxonova Mahbuba, Jizzax viloyatining Sharof Rashidov tumanidanman. Krotni kartamli 2015 yil kelganman. 2015 yil kelgandim shunday holat ko'rganman. Binolar mana shu talabga javob bermaydi. Vaziyatning qachon yaxshilanish haqida ushbu yerdagi mutasaddilarda javob yo'q. Viloyat respublika miqyosidagi har bitta viloyatdan, har bitta ligindan bemorlarimiz davolangani keladi. Asosiy davolanish bizniki yo'nalishi reabilitatsiya maqsadida, ya'ni mehnat qobiliyatini tiklab, o'sha ish xodimlarini jamiyat ichiga qo'shishdan iborat. Bu bo'yicha Sog'liqni saqlash vazirligiga bir necha murojaat qilganmiz. Ulardan umid kutyamiz. Biz ham umid qilamiz, mutasaddilar bu yerga tez orada e'tibor qaratishadi va masala ijobiy hal etiladi.